Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana o'tgan safargali anjonli ustalarimiz ishlayotgan turgan issiqxonamizdan bitgan holatini sizlarga chiqarishga harakat qilyapmiz. Bu yerda ham o'sha razmerlarimiz, o'sha balandliklar, qanday qurilayotgan jarayonlar haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Hoja akamiz bor, mana o'sha Bahodir hoja akamiz o'tgan safargi videolarimizda bizga hamrohlik qilyapti. Bu akamiz yana bizga bir tushuntirib, o'sha sharoitlarni gapirib berishga harakat qiladi. Kanalimizdan yiroqlashmanglar, o'sha like tugmasini bosib, obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolamiz. Ana aziz obunachilar, o'tgan safargi ali anjonli ustalarimiz qurayotgan tiplissalarimiz mana pashti bitib qopti. Hozir bunga sim tortib, plyonka tortadigan joylari qopti xolos. Endi yana o'sha Bahodir hoja akamizni suhbatga tortamiz. Bu haqda bir to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilib ko'ramiz. Bahodir aka, o'la bi, assalomu alaykum. Hormanglar endi. Salomat bo'ling. Charchamayapsizlarmi? Xudoga shukr. Keling Umidjon. Mana bitib qopti tiplissalarimiz ham. Xudoga shukr. Bitkizib endi qolgan ishlarga harakatdamiz aka. Yaxshi, yaxshi. Mana o'tgan safar ali ustalarni ko'rdik, ish jarayonini olardik, ortiqchaligi razmer, vazmerlari, nahnavosini indamadik. Mana endi bitib ustalar bitirib, uje usta haqsini olib ketishibdi. Endi shu yerdan mana shu qo'rg'a ko'tarilgangacha narxini aytamiz. Endalik 1-2 million qabaqa bo'lishi mumkin-ku, uni bag'ida. Iloji boricha aytamiz, savollar beravering uka. Hozir mana mana shu bakovoy yon tomonimizni yerdan bo'lgan bu arkagacha bo'lgan joyimizni razmeri o'sha necha bo'lyapti? Yerdan mana yerni ko'rsatingda. Yerdan mana bo'y baravargacha 1.70. 1.70 bo'ldi, shu arka boshlangan joygacha. Arka boshlangan joygacha 1.70 mana. Endi bitta mana unda uzun deb bitta ko'rsatingda payaqa qarab turib. Mashetga mana hali ko'pchilik so'rayapti, nima bo'ladi beton deyapti. Mashetga 25 ga qalini. Bo'yi 30 qilib beton quyiladi. Uzun bo'lib. Ushaydi o'shanda sal baqotroq bo'lib. Bu stoykamizni yerga qatirilgan joyi ham qoziq qoqilgan ekanmi? Qoziq qoqilib qatirilgan. Qoziq qoqib o'sha qoziqqa svarka bo'layapti stoykamiz. Bu stoykamiz o'sha nimadan? Konteynerdan. Konteynerdan. Mana narsa hali mana hali kraska qilinmagan holatida, mana bu o'zi nejavka narsa bu. Hali stalnoy degan narsa. Devo material. Devo material. Juda qattiq narsa bu. Ko'rdingiz hali ishlayotganda ustalarni ham taraqa-taraq qilib o'g'itgan joylarini ham. Mana shu o'sha joylar edi. Buni bo'yi sentralligisi mana mana betonlarni quydik mana bunga. Mana ko'ring. Mana taqillarni qo'yib turib, baquvat qilib, stoykamizni tayiga beton quyildi. Beton quyildi mana. Qolib qilib o'sha haligi eski paqirlardan foydalanilgan. Mana endi buni bo'yi 4 metr. Har bitta 3.40 ga, 3.5, 3.40 ga bittadan ustun qo'yilgan o'rtasiga. Demak, bu o'rtadagi stoykamiz bilan narigi stoykamizning orasi masofasi 3.40, 3.50. 3.40, 3.50 ga boryapti. Cherezading ekan-a? Ha, cherezading. Cherezadingga stoyka qo'yib, nima qilinyapti? Mo o'rtagidagi o'sha beldamchali ip tortadiganida endi bu. Bu asosiy haliga so'rtokda pamildori, bodringda so'rtoki bu. So'rtoki. Sim tortiladi. Agatga qarab turib, masalan, agat 70 ga 80 tushadigan bo'lsa, 70 ga 80 qilib, o'sha nima tortiladi? Sim tortiladi bunga. Shu pamildori, bodringlar baylanadi. Hozir bo'yi necha bo'ldi endi buni? Buni bo'yi 2 metr. 2 metr yetadi? Yetadi 2 metr. Haligi baland bo'lib ketadigan bo'lsa, hali pomidorlarni boshqa nimalarda ko'rdik, tay tomonidan yerga yotkizib qo'yib, yana ko'tarib qo'ysa bo'laveradi. Usulam bor, bo'lmasa o'sha hali kechagi hali Qozog'istondan aka syomka jo'natdi-yu. G'an akamiz jo'natgan nima? Xuddi o'sha aka jo'natganda 6-7 yarusda to'xtatilaveradi. To'xtatilaveradi. U ham bo'laveradi, lekin bizda bari hali ko'p daromad olishni xohlaymiz bari, mahsulni hosildorligini o'sgan sari pastdan mevasini olib, cho'mib yana pastga yotkizib qo'yilaveradi qalaylar. So'rtoqchinga. Hozir eni necha bo'ldi endi bu tiplissamiz? Buni eni 10 ga, uzunligi 40 metr bo'ldi. 10 ga 40 metr bo'ldi. Endi mana hozir stoykalarimizni razmeri, bu chekkadagi stoykalarimizni razmeri, har bitta arkamizda oraliq razmeri qanday bo'lyapti? Buni oraliq razmerlari mana keling, men sizga metdan bir ochdan ko'rsataman. Mana battan 1.70 nariga masofasi mana bu arkadan nariga arkagacha 1.70. 1.70 razmeri olingan. Razmeri olingan. Endi hozir bunga aynalasiga endi mana stoykalarda uzun manovlar splashnoq quyiladi beton.
Ha, chekkaga. Ha, chekkaga bu tomonga mana splashni beton qo'yiladi mana. Ochib qo'yganmiz, chiroyli qilib hozir. Beton qo'yishga tayyorlanib qo'yib. Beton qo'yishga tayyor, xudo xolasi. Endi bu nariga sizdagi tiplisaga o'xshab, baland emas ekanda buni nimasi? Yo'q, buni baland bo'lmasligini sababi. Uy ham 0 dan olsangiz, xuddi tushuna bo'ladi. Hozir buni ham betonini qo'yib, paxsasini urib qo'ysangiz, o'sha bilan bir xil bo'ladi. Aha. Lekin batta jichchaligi ozroq xarajat. Uyni ichiga hisobiga endi. Ha, xo'jalikni ichiga qilinganligi uchun ozroq. Mana u yoniga tortilgan beldamchimiz bu plyonkani qatirgan, ha bu. Mana bunday bo'ladi uka. Mayitga zajim qatiriladi. O'zi hali Andijondan olib kelinadi. Plyonkalar qatiriladigan narsa. Nariyadan xuddi mana shunday qatiriladi bitta tomoni plyonkani. Baqdan qara tortiladi. Plyonka. Keyin mana beton, metta beton bo'ladigan bo'lsa, betonga ko'milib qo'yilaveradi. Ha, dakansa tushib ketaveradimi yo beldi mana shundan bag'iga alohida tortiladimi? Bo'lmasa alohida tortsangiz ham bo'laveradi. Keyinchalik havo bergani ham. Keyinchalik misol etta bahor mana joydan havo yeydi. Klonka olinmaydi 3 yil 4 yillar. Tepa tomoni. Tepa tomoni shu mana shu yerdan tepasi umuman klonka olinmaydi. 4 yil, 5 yil xudo xolasa chi deydi klonka. Past tomoni demak o'sha alohida yopilsa havo bergani. Havo yeb turadi. Endi bu tomondan shamol endi bari eng birinchi o'rinda qurishdan oldin shamolni hisobini olib qo'yish kerak. Albatta. Shamolni hisobini olish uchun bag' bu tomonda jicha betonni biz jicha baquvvatroq qo'yamiz. Klonkani birta tomonga yopamiz bar, iloji yo'q. Yozda o'sha bahorda ochilaveradi. Uyni ichida shamol qattiq bo'ladi ko'chaga, dalaga nisbatan. Ha, aylantirib uradi endi ichidagi g'ib bo'lganligi uchun. Tepa tomondan hech qanday aydaqa ochib yopiladigan nima qo'yilgan yo'q-a darcha. Qo'yilgan, mana keling ko'ring. Buni ham xuddi tali nariga dala degan nima dey, mana. Bu tepani ko'rsatingiz mana. Ha, tepaga deraza qilingan ekan. Mana ikkita fortishka qilingan, mana. Mana. Buni o'sha yetta bahorda ochib qo'yiladi bular. Baka o'ylar deyiladi endi bular. Ekalati oldida ham bor, orqasida ham bor. Asosi yondan ochilganda tepadan ikkita tomon o'zi tortib yuboradi. Ekalar yon ochilganda betdan ham havo kiraveradi. Baqdan havo kiraqdan chiqarib yuboradi. Buni orqa tomonning eshigi zarilmas endi, kirdi chiqdiga. Ha, o'sha oldi tomonda bir dona kirdigani eshik qilamiz. Endi xudo xolasa batga ham xuddi nari daladaqa forma qilib, istedg'on nimalarni, ustanovkalarni qilamiz batga ham xudo xolasa. Endi mo arkamizni ko'p obunachilarimiz so'rayapti. Obshiy mo bukilgan holati bilan necha metr ketgan bitki materialimiz. Buni bitta o'zini hisobga oladigan bo'lsangiz, mana uni o'zini. Aha. Tak, 14 metr, 15 metr. 15 metr egilishi bilan keyin 10 metr qolyapti. Ha, egilishi bilan rosa 10 metrga sentralni bo'lyapti. Ana ko'p obunachilarimiz shuni so'raydi, qancha necha metr ketgan degan bir so'roq savollar ham bo'ldi. O'zingiz ham bir kommentariyalarda o'qib turibsiz. To'g'ri. Endi hozir mana bunga sim tortish jarayoni qoldi xolos. Sim tortish, klonka tortish jarayoni qoldi. Sim nechilik endi, farqi yo'qmi? Yo'q, simda farqi bor. Simda xudo xolasa o'sha Andijondan stanlov simlar bor, o'sha 10 yil 10 yil chirimaydi ham, zanglamaydi ham. Kilosini necha pul oldik? 18 ming oldik. 18 mingdan kilosini oldik. Kilosi necha metr endi unda? 1 kilosimizda 40 metr mana shunaqa ekan. Endi batga ham bo'lmaganda bir 50 55 qator sim tortamiz. Ha, tushunarli. Har o'sha 1 kilomizdan demak bitta o'sha tiplisamiz boshdan oxirigacha yetadi. Yetadi, xudo xolasa. Plyonkamizni hali o'lchash jarayoni bor. Buni ham hali bir qanday o'lchanadi tushuntirib o'tsangiz, hali arkamizni. Juda oson. Oldi simda tortib olamiz. Aha. Simda hammasini tortib olib turib, bitta uzun ipni qilamizda, simni otamiz haqiqatda. Ha, o'sha ipni otiladi nar tomoniga qarab. Ipni otsak, simlar tortilganda qilish kerak, bo'lmasam adashasiz. Simni tortib olib turib, bitta otsangiz, o'zi mashetga tortadigan bo'lsangiz, u chekkasini ham o'sha yerga yuborasizda, ipni bitta o'lchasangiz, razmer chiqadi. Razmer chiqaveradi, necha metrlik? Necha metrlik? Endi o'shanga yarasha plyonkalarimizni eni ham 50 mi yo 2 bo'lib o'rtasini yamab turib qilinadimi? Endi cho'ntagingiz ko'tarsa, endi obunachilarimizni cho'ntagiga ko'tarsa, splashnoy bor. Bor, o'shanga yarashasi bor. O'shanga yarashasi qolaganingiz, enini necha metr deb uzuni 100 metrgacha bor. Bu bitta rulonda 110 kilo, 106 kilo bo'ladi rulonda. 14 metrlik, 12 metrlik, 16 metrlik. O'sha Turetskiy vatan degan klonkalar bor. U ham Andijonda o'zimizni ukalarimiz sotyapti uni ham. Ularda ham narxlari bormi endi? Narxlari bor. Endi narxni men sizga hozir bugungi kunda aytsam, ertaga boshqa cho'p bo'lishi mumkin. Yo, endi o'sha bugungi kunda ham iloji bo'lsa bugungi narxni aytaylik, obunachilarimiz ular tushunadi. Mana hozirgi kunda dollarning kursi o'zi ko'tarilib turibdi. Bugungi kunda mana bugunni hisobni oladigan bo'lsak, mana shu 45 ming 50 ming atrofida.
Metre yoki kilosi. Metre, yo ha, yo metrga yo kiloga. Kiloga olsangiz, mana shu 4.5 sentmekan 4.5 dollarga shunaqa tushadi. Uni endi eni, misol uchun 16 metrga oladigan bo'lsangiz, metr hisoblanib ketaveradi. Qancha olsangiz hisob kitob bo'lib. Demak, 16 metrdan kattasi kiloga. Ha, yo farqi yo'q uni. 12mi, 14mi, 16mi olsangiz, o'sha misol uchun necha metr olsangiz ham eni bilan metr hisobga ketaveradi unda ham. Ha, metrda hisobi ketaveradi o'shanda ham. O'sha hozir faqat narxida farq qiladi, xolos. 45 ming, 50 ming, hozir sezon yo'q. Ertaga sezondan keyin 60 mingdan ham chiqib ketib ko'tarilishi mumkin. Undan ko'tarilishi ham mumkin. Aniq ko'tarilishi. Obunachilar, mana o'zlaring eshitdilaring, hali narxini aniq etmadi degan obunachilarimizga bir aytib o'tamiz. Hozirgi kundagi narx bilan ertangi kundagi narxni solishtirmaysizlar. Chunki narx-navo o'zgarib turibdi. Bu har sohada bor narx-navoning o'zgarishi. Faqat plyonka shunday qoladi degan bir xayolga bormanglar, bu ham o'zgaradigan narsa. Endi mana hozir Tbilisda qilib turgan odamlarimizga yana bir qanday maslahat? O'sha anjonli ustalarimizni topish imkoni bor-a? Imkoni bor. Endi ko'p obunachilarimiz telefon qilyapti-da, kechasi kunduzi telefonlariga javob beryapmiz. Ha, rahmat. Nimani hisob kitobda bilib olishga qilyapti-yu, arg'iga kelgan nima bermayapti-da. Endi unga hali jiddiy bo'lib, aniq bo'ladigan bo'lsa, ustalar ham bor, xizmat cheksiz. Biz bundan hali tirichilik qilamiz, daromad ko'ramiz deb qilganimiz yo'q. Obunachilarimizga xolis xizmat. Lekin qilinsa, ustalarni ham hamma yoqda topib, qo'limizdan kelganicha maslahatni beramiz. Mana voha tomondagi ko'p obunachilarimiz 20 sot yig'ilishim kerak, 5 sot yig'ilishim kerak, usta boraveradimi degan savollar ham bo'lyapti. Mana shu ustalarimiz bilan o'zingiz pastani mana ikkita tiplisani bitirib, billa yuribsiz. O'sha voha tomonlarga ham chiqishaveradimi ustalar? Voha tomonlarga chiqilaveradi. Endi voha tomonga rasxod o'zlaridan bo'lsa, battan temir tersiyada olib ketadigan bo'lsa, yo'l kira o'zlaridan bo'lsa, yo'l kira o'zlaridan. Keyin yana bitta tomoni 15 abyom katta bo'lsa chiqilaveradi. Lekin kichkinaga qoplamaydi, bordi keldi bilan. Endi mashetni o'zida ham, misol mana ko'ryapsiz, ustalar 100 ming, 150 ming, 200 ming kuniga tushiryapti. Hatto borib 50 ming, 60 ming ishlamaydi bari ustalar. To'g'ri. Endi nima bordi keldir boraylik, uzoq yo'l. Endi bolalar mana hozir tinimsiz ishlayapti ustalar. Endi hatto borganga yarasha abyom katta bo'lib 20 sotli, 30 sotli, 40 sotlilab joy bo'lsa, bemalol O'zbekiston tugul qo'shni mamlakatga ham chiqilaveradi. Chiqiladi. Demak, hali o'tgan safar o'sha bir qaysidir obunachimizga o'zingiz javob qaytardingiz. Hali 4 sotli, 5 sotlilik bo'lsa ham bir 5-6 kishi bitta bo'lib turib, chaqirsa ham bo'laveradi. Bu ham bo'laveradi. Hali qo'ni qo'shnilar bo'lib, yo bir o'rtoqlar bo'lib ham 5 sotli, 5 sotlidan bo'lib ham 15-20 sotli bo'lsa, bemalol boriladi. Bitta borganda o'sha bir 30 sotlikkacha bo'lgan joyda urib kelinaveradi. Bemalol boriladi. Xo'p, endi maslahatlarimiz. Masalan, mana sizni o'zingizda o'sha yangi tiplisingizdan tashqari yana issiqxoningiz bor. Mana bog'laringizni ko'rsatdingiz Telegramdagi guruhimizda o'sha olma, shaxtoli bog'laringizni. Dehqonchilik qilib o'sha nima desa, daromad topib ro'zg'or tebrasa bo'ladimi? Nimaga bo'lmaydi? Mana biz 92 yildan beri yerda ichidamiz. Endi ko'pchilik haligi qisam bunaqa bo'ladi, unaqa bo'ladi degan gap savol-javob ko'pda. Haligi qo'rqadi ko'pchilik katta ishni boshlab olgani. Ko'z qo'rqoq qo'l botir dedi-ku. Biz mana shu yerda ichida 12 yoshimdan shu yerda ichidaman men o'zim. Kam bo'lganimiz yo'q. Dehqonchilik qilib, demak, bemalol darom qilsa bo'ladi. Bo'ladi, bemalol. Qo'rqmaslik kerak. Odamda oldida birinchi maqsad bo'lishi kerak, ishonch bo'lishi kerak. Bitta narsani qilaman dedim, o'sha yerga oxirgacha yetib borish kerak. Maqsad katta qo'yish kerak deb, haligi o'zi biznesmenlarda ham nimasi bor-ku, haligi siyosati deydi. Maqsadni katta qo'yib, orzuga intilish kerak. To'ppa-to'g'ri harakat qilish kerak odam. Mayli, sog' bo'linglar aka, mana yana bir qator chiroyli qilib bitta syomka qilib oling. Kommentariyamizga kirib, o'sha bir savol-javoblarga bir javob berib turaverasiz. Misol uchun men kommentariyaga, telefonga iloji boricha, mana bilasiz uka, ishim ko'p. Mana hozir ham aka iltimos qildingiz, yugurib keldim mana. Hozir rahmat sizga ham. Ustalarim ishlayapti. Uni bag'ida like'da ayamay bosinglar, bir-birimizga paylasa qilaylik. Hamma ko'rsin videolarda, tarqatinglar. Umidjon, sizga ham katta rahmat uka, mana shunchalik hammamizni nimamizni bosh bo'lib bilganimizni bilib bilmaganimizni bir-birimizdan mulohaza qilib yuribmiz uka. Siz ham tanjoningiz sog' bo'lsin uka. Salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p, sog' bo'ling sizlar. Mana aziz yurtdoshlar, Bahodir akadan kerakli ma'lumotlarni oldinglar degan umiddamiz. Bu issiqxonamiz o'sha noldan shu holatiga kelguncha o'sha 20 million sarf bo'ldi deyilyapti. O'sha boshida Bahodir akamiz aytib o'tishdi, 1-2 million
minus minus, ya'ni o'sha yo kamroq yo ko'proq bo'lishi mumkin ekan. Endi bu o'zlaringizda o'sha rejalaringizga bog'liq ekan bu narsa. Kelgusida shunday issiqxonalar sizlarga bir zarur bo'ladigan bo'lsa, shu Bahodir hoja aka bilan aloqaga chiqinglar. Bemalol yordam berishlari mumkin. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizdan yiroqlashmanglar, albatta o'sha like tugmasini bosib, obuna bo'lmaganlar obuna tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.